Mazkur qonunni o'rganish davomida shu narsa ma'lum bo'ldiki, qonunchilik tashabbusi huquqiy subyekti va qonun loyihasi tashabbuskorlari tomonidan O'zbekiston Respublikasida qurol va uning o'q-dorilari muomlasi bilan bog'liq munosabatlarni tartibga soluvchi qurol to'g'risidagi qonunning amaldagi ijrosi uning normalarini qo'llashda vujudga kelgan muammolar tahlil qilinmagan. Jumladan joylarda o'tkazilgan o'rganishlar mamlakatimizda qurol to'g'risidagi qonunning ijrosi va u qator qurolning muomlasi bilan bog'liq qator tizimli muammolar borligini ko'rsatmoqda. Xususan, hozirgi kunga qadar qurolga egalik qilishga to'sqinlik qiluvchi kasalliklar ro'yxati tasdiqlanmagan. Ya'ni, bu bilan u qator ov quroliga egalik qilish uchun fuqaroga nisbatan tibbiy cheklovlar mavjud bo'lsa-da, uning spirtli ichimliklarga ruju qo'yganligi, giyohvandlikka mubtalo bo'lganligi ruxsatnoma olish uchun to'sqinliklar qilmaydi. Shuningdek, qurol egalarini tibbiy cheklovlar bo'yicha davriy ravishda tekshirish, ularning yaqin qarindoshlari orasida ruhiy kasallikka chalingan, spirtli ichimlikka ruju qo'ygan, giyohvandlikka mubtalo bo'lgan shaxslarga e'tibor qaratish mexanizmlari mavjud emas. Shu bilan birga o'qotar va ov qurollari hamda pnevmatik va o'zini o'zi himoya qilish qurollari bilan kirish taqiqlangan obyektlar uchun umummajburiy tartib o'rnatilmagan. Misol qilib, mana yaqinda Rossiya Federatsiyasining Qozon shahrida maktabda sodir etilgan ayanchli holatlarni ham keltirish mumkin. Hurmatli senatorlar, yuqoridagilarni inobatga olib, Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi mazkur qonunni rad etishni maqsadga muvofiq deb hisoblaydi.